Men patientlarimni ko'rigida ko'p e'tibor qarataman. Aksariyat holatlarda ular o'zlarining arterial qon bosimlarini noto'g'ri o'lchashadi. Ya'ni texnikasini to'liq bilishadi. Keling, shu haqda qisqacha to'xtalib o'tsam. O'z umumiy olganda biz qon bosimini o'lchashni ikki katta usulga bo'lamiz. Demak, invaziv va noinvaziv. Invaziv usullar biz amaliyot vaqtida foydalanamiz. Ya'ni qon tomiriga bevosita moslama qo'yib, u yerdagi aniq ko'rsatkichni o'lchaymiz. Ikkinchi usul esa bu noinvaziv, ya'ni maxsus moslamalar yordamida uy sharoitida yoki bemorni yotoqxonasi sharoitida o'lchash usullar. Ana shu noinvaziv usullar hozirgi kunda 3 xil. Birinchisi bu, demak, biz biladigan an'anaviy manjetali mexanik usul, ikkinchisi yarim avtomat, uchinchisi to'liq avtomat. So'nggi ikkitasi bu elektron tomometrlar. Bu ma'lumot uchun. Xo'sh, biz mutaxassislar asosan o'sha sinalgan mexanik tomometrlarga ko'proq, demak, nima e'tibor qaratamiz va foydalanishni tavsiya etamiz. Qon bosim o'lchashning asosiy qoidalari. Birinchisi, bemor imkon qadar qon bosim o'lchashdan avval 3-5 daqiqa dam olgan bo'lishi kerak. Qon bosim o'tirgan holatda o'lchagan maqsadga muvofiq. To'g'ri, yotgan holatda ham o'lchasa bo'ladi. Bu haqda qisqacha to'xtalaman. Demak, o'tirgan holatda qo'limiz qon bosim o'lchaydigan stolda va uning bilak sohasi bizning yurak sohasimizda, ya'ni uning sathida bo'lishi kerak. Qon bosim o'lchashdan avval, demak, o'tkir ichimliklar, masalan, kofe, achchiq choy kabi, demak, suyuqliklar qabul qilinmagan bo'lishi kerak. Bundan tashqari, tamaki mahsulotlarini ham iste'mol qilmagan bo'lish shart. Keyingi qoida. Agar siz birinchi marta arterial qon bosimingizni o'lchayotgan bo'lsangiz, unda albatta ikkala qo'lda ham o'lchash kerak. Chunki aksariyat holatlarda qon bosim ikkita qo'lda ikki xil bo'lishi mumkin. Va keyinchalik bu bizni o'sha qaysi qo'limizda qon bosim biroz balandroq bo'lsa, o'sha qo'lda o'lchashimiz uchun. Bundan tashqari, qon bosim ikkita qo'ldagi farq juda kattani tashkil etsa, bu holda albatta shifokorga murojaat etish kerak. Keyingi qoida. Qon bosim o'rtacha 5 minut interval bilan 3 marta o'lchanishi kerak. Va ana shu 3 ta ko'rsatkichni o'rtachasini biz nima asosiy qilib olamiz. Keling, bevosita manjetkaga, ya'ni mexanik usulga to'xtalib o'tsin. Buning uchun, demak, uni qismlariga ma'lumot beraylik. Manjeta, tonometr va bizga kerak bo'ladigan bu fonendoskop. Unutmang, manjetalarni bemorni yoshiga va uni qo'l aylanasiga qarab tanlash juda muhim hisoblanadi. Chunki bu ko'rsatkichni to'g'ri yoki noto'g'ri chiqishini belgilaydi. Asosan bizning tibbiyotda, demak, 7 dan 13gacha raqamlashtirilgan 6 ta manjeta ishlatiladi va ko'proq qo'llaniladigan mana, demak, 9, 10, 11 va 12-chi. Bizning kattalar kardiologiyasida, ya'ni terapiyada eng ko'p qo'llaniladigan standart o'lcham bu 11-chi raqam. Mana ko'rib turibsiz, aylanasi 23-40 sm. Demakki, biz manjetani biz yuqorida aytdik, qaysi qo'limizda baland bo'lsa, qon bosim, ana o'sha qo'limizga, demak, bilak sohasiga uni joylashtiramiz. Joylashtirayotganimizda e'tibor qaratasiz, har bir manjetada mana bu kabi arteriya yozuvli ko'rsatkich bo'ladi va mana bu yerda uni maxsus moslamamiz. Ana shu ko'rsatkichni biz o'lchashdan oldin bilak arteriyasida bu yerda pulsni topamiz va bilak bo'g'imidan 2-3 cm yuqoriga joylashtiramiz. Va ana shu arteriya sohasida mana bu ko'rsatkich joylanishi juda muhim. Keyingi qoida, demak, o'lchash davomida tonometr yurak sathida bo'lishi kerak. Yuqorida yoki pastda emas. Men eslatib o'tdim, agar yotgan holatda biz qon bosimini o'lchayotgan bo'lsak, bu ayniqsa muhim ahamiyat kasb etadi. Chunki biz yotgan holatda o'lchaganda tonometrni yuqoriga qo'ysak, bosh tarafga balandroq, aksincha pastroq joylashtirsak, qon bosim pastroq ko'rsatkich bo'lishi mumkin. Demak, asosiy qoidalarini aytib o'tdim. Unutmang, mexanik tonometr hozirgi kunda, demak, zamonaviy dunyoda har bir xonadonda bo'lishi shart bo'lgan tibbiy jihozlardan biri va undan har bir inson, demak, balog'atga yetgan inson to'g'ri foydalanishni bilishi shart. Asosiy qoidalar shular, o'zingizni ehtiyot qiling, yana efir orqali uchrashguncha xayr.